aqsh kanada va meksika 1994 yilda imzolangan mintaqaviy savdo shartnomasini qayta ko'rib chiqmoqchi qa. amerika prezidenti donald tramp nazarida shimoliy amerika erkin savdo bitimi yoki nafta aqshda millionlab ish o'rinlarining qisqarishiga ge olib keldi muzokaralarning birinchi bosqichi bugun boshlandi. It's It's been been very very good good. for Canada. boshlandibitim for... kanada manfaatlariga xizmat qildi meksikaga yaxshi bo'ldi ammo aqsh zarar ko'rdi undan deydi tramp ayrim iqtisodchilar nazarida trampning davosi bo'rttirilgan kanadalik ekspert laura dossoning aytishicha ish o'rinlarining qisqarishiga xitoyning iqtisodiy yuksalishi hamda ishlab chiqarishning avtomatlashtirilishi sabab bo'ldiaqsh ozroq ishchisi bilan oldingidan ancha ko'p mahsulot ishlab chiqaryapti deydi u eng yirik kasaba uyushma bosh iqtisodchisi bil sprigning aytishicha esa nafta eng boshida puxta o'ylanmagan yirik kompaniyalar daromadini oshirish uchun kelishilgan bitim bu atrof muhit muhofazasi inson huquqlari himoyasi ishchilar huquqlari himoyasi kabilar hujjatda tilga olinmagan deydi u kanada tashqi ishlar vazirasiga ko'ra naftani saqlab qolish zarur kanada aqsh iqtisodiy aloqalari katta ahamiyatga ega bu ikki taraf manfaatlarini hisobga olgan eng foydali va eng samarali munosabatlardir dedi kristiya Freeland. ishchi kuchi arzon meksikada nafta yordamida ishlab chiqarishga katta sarmoyalar kiritilganiga qaramay bu mamlakat rasmiylari bitim kutilgan natija bermadi deydi biroq meksikalik sobiq diplomat hozir esa biznes maslahatchi antonio ortis menaning aytishicha hujjat globalizatsiya ta'sirini hisobga olgan holda yangilanishi zarur So that as a we can compete

muzokaralar 7 davrada o'tishi kutilyapti eng so'nggisi 2018 yil iyulida e meksikadagi prezident saylovlaridan oldin o'tkaziladi odil ro'zaliyev vashington